Aziz, assalomu alaykum. Mana yo'limiz davom etyapti. Hozir Popni yarim yo'lini bosib o'tdik. Xudo xolisa patrga ham oz qoldi. Ertalab soat 6 da tongdan chiqamiz. Antenna chiqmayapti bu yerda. O'shaning uchun videoni tayyorlab olyapmiz. Ana kattasidan kichigini olinglar. Mana bu yerda joy bor ekan. Ana katras suv bo'yi. Juda ajoyib joy. Shu daraxtlarni to'rttagina daraxtni shu yerga yutib qo'ysak ajoyib bo'ladi. İşte olma o'zi. Kutaverib-a? Yo'q, o'zimda. Anor. Bexi o'ling, anor o'ling. Qo'yam bu sabab. Endi hozir shunga mana shu joy bir ajoyib ekan. Arg'ida suv oqib turibdi. O'sha suv oqib turgan joyni atrofida ekib olsak shuni. Daraxtlarni ekamiz. O'tgan yilda sizlar ham bir ko'rib turasizlar. Chunki suv bor joyda hayot bor. Hozir mana shu 4dan 5 ta ekanligi yo 4 tami? 4 ta, 5 ta olamiz. 4 ta etar-a? Mayli, ko'chatimiz yetmay qolmasin. Yo'l-yo'lakay ekib kelyapmiz. Kechqurunlari ham ekdik. Maşinada qarmoq ham bor. Ehtiyot, endi baliq chiqqanda baliq ham tutardik. Qarmoq ham bor, lekin bu yoqda hali baliq yo'q. Buna boramiz baliq oviga. Mana shu joylar mana sahroga o'xshab turibdi-da, endi mana daraxtlar ko'karib, meva kirgandan keyin odamlar to'xtab bu yerda o'sha mana daraxtlarni mevasidan yeyishlikka bir ajoyib holat bo'ladi. Omad, qarang. Hozir mana ko'rib turganingizdek, bu yerlarda mana shu yaqin atrofda birorta bir mevali daraxt yoki katta daraxt ko'rinmayapti. Yozgi kunlarda bu daraxtlar katta bo'lsa, nafaqat mevasi, balki soya salqinida ham odamlar bemalol dam olishi mumkin bo'ladi. Anchagina soya salqin ham beradi bu daraxtlar, xudo xolisa kelajakda. Mana hozir Nurmuhammadjon ham bitta daraxt ekyapti. Yo'lda hamrohlik qilib kelyapti bizga. Yo'lda hamrohlik qilib kelyapti. Mana kechqurun ham mashinada uxlab oldik.
6 saat uxlaydik o'zi ham mazza qilib uxlaydik. Bular mashinadagi uyqu bor, uydagi taki bo'lmaydi. Uyqumas, to'g'ri. Hozir yana bir reja qilib turibmiz. Mana shu 4 ta ko'chatniki bo'lgandan keyin o'sha joyda bir yaxshigina joy bor ekan, bitta o'rik daraxtini ekamiz. O'sha katta ko'chatlarimizdan o'rikni ekib qo'yamiz. Bizi kuzatışta devam ettik. Biz Namangan'dan Toshkent'e piyade kit yapmış. Yol yöreken şuna kaçın öyle. Daraklarımız ne duygun joyda, su bor joyda daraklarımızı iki kit yapmış. Urik daraxt ko'chatni olib kelib o'sha yerga qo'yamiz. Urik sharbati yurak quvvati. Urik ko'chati bilak quvvati. Haqiqatlarini chiroyli mana. Sinimech mana 4 ta bir lavdes ketgan ajoyib urik daraxti. Yulduzi ham bir kattagina Xudo xolasa. Mana shu joyda unib bo'lsa, urik daraxti haqiqatdan ham chiroyli chiqadi. Aytganimizda qandak urug' nomi. Qandak urik deylardi nomini. Yaxshimiz. Git. Tarixiy daraxtlardan biri bo'ldi Xudo xolasa. 5 ta ko'chat o'tildi. 1, 2, 3, 4, 5 ta.